Do'stlar, qaranglar, 2-3 yil oldin ba'zi blogerlar Dubayda yurib, mana shunaqa narsani uchganda, voy, mashalloh, Allohim menga ham nasib qilarmikan deganmanda. Do'stlar, endi sizlarga nafaqat ko'rish va minishni ham o'rgataman, qaranglar mana. Bitta narsa bo'lar ekan, uzilib ketsa, mana shunda, agar suvdan tushib ketib qolsangiz, bu to'xtar ekanda mana. U to'xtatib qo'ydim, qaranglar mana. Ko'kni bosib turasizlar, yuradi. Qaranglar. Yo, bismillah, agarda telefon tushib ketib qolsa, bilmadim nima bo'lar ekan. Inshaalloh Alloh yo'ldamiz. O'shalar oldiga bosaman, qarab turinglar mana. Ketdi, qarab turinglar. Bismillah. Ana gaz qaranglar mana. Buning tormozi yo'q. Qarab turinglar mana gaz. Yo, bismillah do'stlar.